Qarang, Robbisini tanigan, Robbisini tanigan mo'min banda uni ustiga kelayotgan musibatlarni ham, uni ustiga kelayotgan bizni tilda minuslarni ham o'zi asli plus ekanligini anglay olar ekan. Bu meni foydamga der ekan. Ammo Allohni tanimasa-chi? Musulmon kishi mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi. Hamma ish o'zini hukmida, o'zini irodasida bo'lgan Robbisiga suyanadi. U bugun mansabda bor, ertaga yo'qolib qoladigan odamga suyanmaydi. U puliga suyanmaydi chunki bugun bor, ertaga yo'qolib qolishi mumkin. Sog'ligiga suyanmaydi, Alloh bergan bo'lsa ertaga olib qo'yishi mumkin. Haqiqiy suyanilish kerak bo'lgan zotga suyanadi. U mana shu ehtiyojini to'g'ri qondiradi. Qalbimizga xotirjamlik berib qo'yapti. Hamma ish, bandalar meni qo'limda. Sen ibodatingni qil deyapti. Yaxshi kun kelsa ham sizga foydangizga, yomon kun kelsa ham sizga foydangizga, faqat kimga bu? Faqat mu'minga. Nima deyish kerak mu'min faqat? Albatta buning orqasida hikmati bor. Agar kofirlar iymondan yuz o'girsalar, bas, ey mu'minlar, bilingizki, shubhasiz Alloh hojangizdir, mavloyingizdir. U zot ne kadar yaxshi hoja va ne kadar yaxshi yordamchidir. Keyingi oyat. Astagfirullah. وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرِ U sizlarning hojangizdir, mavloyingizdir. U zot ne kadar yaxshi hoja va ne kadar yaxshi madadkordir. Keyingi oyat. Muzoh bo'lib vorid bo'lgani. ذَلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِر۪ينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ Bunga sabab, yani Allah'ını mu'minlarga yordam berishiga sabab, Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homiysi ekanligi, kofirlar uchun esa hech qanday homiy yo'q ekanligidir. Qul lan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana va alallohi falyatawakkalil mu'minun. Ayting ey Muhammad alayhisalom, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur. U bizning hojamizdir, mavloyimizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohgagina suyansinlar. Al-Mawla, Al-Wali, dost, hoca, homi, yordamchi, madadkor. Al-Wali, Al-Mawla. Mawla so'zi o'zi asli hojaga, sayyidga, rahbarga boshliqqa nisbatan ham ishlatilinadi va uni aksi bo'lgan ikkinchi tomon, past tomonga ham ishlatiladi. Arab tilidagi bir ajib kalimalardanki ikki tomonga ham ishlatiladi. Bir kishi o'zini qulini ozod qilib unga bir ozodlik, hurriyat bergan bo'lsa, aytadiki, bu meni mavloyim deydi. Demek, ozod bo'lgan qulga ham mavlo deb ishlatilinyapti. Endi boyagi ozod bo'lgan qul o'zini sayyidiga qarab turib, bu kishi bizi mavloyimiz deydi. Tushunarligi ikki tomonga ham ishlar ekan bu kalima. Endi biz Alloh taolaning al-mavla, al-vali, hoja, do'st, madadkor, yordamchi mana shu ismini dars qilamiz inshaalloh. İnsonni tabiatida dinga bo'lgan ehtiyoj bor. Xuddi suvga, ovqat yoki havoga bo'lgan ehtiyoji kabi. Alloh taoloning mana shu go'zal ismi bizni bir mavzuga yetaklaydi. Bu mavzu dindor bo'lishlik. İnsan dindor bo'lmay iloji yo'q. Chunki inson zaif qilib yaratilgan, tabiatida ojizlik, zaiflik bor. Kimgadir yoki nimagadir suyanish kerak, kimgadir nimagadir sig'inish kerak. Kimdandir yoki nimadandir yordam talab qilishlik kerak. Inson zaif. Alloh azza va jalla insonni mana shunday zaif bo'lib yaralishini xohladi. Insonni zaif qilib yaratishini xohladi. Mana shu insonni zotidagi zaiflik nuqtalari. Birinchisi, zaiflik. Inson zaif. Va xuliqal insanu zaifa. Inson zaif qilib yaratildi. Mana shu zaifligi uni foydasiga. Hammamizga ma'lum, bir qimmatbaho bir stanovni tasavvur qilaylik, falon pulga kelgan, kuchlik, o'ta qimmat, juda ko'p bir ishlarda bajaradigan stanovni tasavvur qilaylik, tokor stanovini. Shuni elektr toki bilan ishlaydi, bilamiz hammamiz. Shu elektr toki keladigan joyida kichkinagina bir zaifroq bir qismni qo'yib qo'yadi, detallar bizni tilda aytganda, bu predahnetil deyiladi. Xullas, agar elektr toki birdaniga kuchayib ketsa, tok birdaniga ko'tarilib ketganda kuch shu predahnetilga keladida shu kuyib qoladi va mana shu zaif joyi stanovni sog' qolishligini ta'minlaydi. Demak, shu predahnetil
Şu stanodagi eng zayıf kısmı ve mana şu zayıf kısmı bo'lishligi kerak. Stanok sog'lom qolishligi uchun. Xuddi shunga o'xshagandek. Alloh subhanahu va taolo insonni tabiatiga mana shu zayıfligini joyladi halok bo'lib ketmasligi uchun. Şu zayıfligi onu Allohga muhtoj qiladi, Allohga yetaklaydi. Agar inson bolasi kuchli, quvvatli qilib yaratilganida o'zini shu quvvatiga suyanib, o'zini behojat his qilardi. Şu behojat his qilishligi uni halokatga, baxtsizlikka yetaklardi. Endi zayıf bo'lsa-chi? Mashaqqat kelganda, musibat kelganda mana shu zayıfligi ishlaydi-da Robbisiga qaytadi. Va mana shu qaytishligi bilan, shu zayıfligi bilan saodat kelishadi. Ya yuhannasu antumul fuqaro ilalloh. Alloh taolo aytayapti, ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Ya'ni sizlar Allohga faqirsizlar. Sizlar zayıfsizlar. Odam bolasi zayıf, demek Allohga muhtoj bo'ladi. Agar quvvatli bo'lganda o'zini behojat his qilib qolardi. To'rt tomoni qibla bo'lgan, qayoqqa qo'lini uzatsa yetayotgan bir boy badavlat sog'lom odam, mansabi ham bor, puli ham bor, sog'ligi ham bor, hamma yo'g'i bor. Şu odamni Alloh deyishi ko'proqmi? Yoki kasal, kambag'al, notavon, hojati ko'p odamni Alloh deyishi ko'proqmi? Kalla innal insana layatgha arrahu istaghna. Rabbimiz aytadi, darhaqiqat kofir inson o'zini boy, behojat ko'rgach, albatta tug'yonga tushar, haddidan oshar. Demek siz bilan bizdagi nuqson kamchilik, yetishmovchilik, ojizlik bu o'zimizni foydamizga ekan. Toki nima qilaylik? Allohga bo'lgan muhtojligimizni esdan chiqarib qo'ymaylik. Insonning jasadidagi bitta a'zosi ishlamay qolsa bo'ldi, hayoti turgan bitgan azob mashaqqat bo'lib qoladi. Pochkasi to'xtab qoldi ishlashni, ikkalasi ham nima bo'ladi? Ishib ketadi. Oshqozoni hazm qilmay qo'ydi. Nima bo'ladi? Tugaydi. Inson mana shunday ojiz, zaif qilib yaratildi va bu narsa uni foydasiga bo'ldi. Lekin bu narsaning hikmatini tushunmagan inson nimaga shuna qiluvdi ekan? Shu olamidan qilib qo'ysa nima bo'ladi ekan Alloh taolo? Nima keragi borda shuncha dard mashaqqatni? Hammani boy badalat qilib qo'ysa bo'lmasmikan degan johilona befahm savollarni beradi. Lekin Alloh taolo hakim zot, u bizi mavloyimiz, bizi do'stimiz, hojamiz, bizi yaxshi ko'radi, o'shuning uchun zaif qilib yaratdi. Chunki aytayapmiz, inson agar behojat bo'lsa tug'yonga ketadi. Demek bizi zayıf bo'lganligimiz birodarlar Rabbimizning bizga bo'lgan fazli marhamatidan bo'ldi. Mana Alloh taolo Qur'onda aytadi. Astagfirullah. Va laqad nasarakumullohu bi badrin va antum azilla. Alloh axir Alloh Badr jangida kuchsiz bo'lsangizda sizlarni g'olib qildi-ku. Badr g'azotida 314 ta musulmon kishi qatnashdi musulmonlardan. Mushriklardan 1000 ta keldi. Musulmonlarning adadi oz. Ular quvvatiga suyanadigan holatda emas, Robbisiga iltijo qilishdi. Sizlar zaif bo'lsanglar ham yordam berdimmi? Zaifligi Alloh deyishiga sabab bo'ldi. Endi Hunayn kunida-chi? Hunayn jangida Makkani fath qilgan 10 ming qo'shin keldi. Ularga qo'shimcha Makka ahlidan, yangi islomni qabul qilgan kishilardan 2 mingta qo'shildi. 12 mingta qo'shin Xavozim bilan jang qilgani Hunaynga chiqib ketyapti. Shunda musulmonlar o'zlarining adadini kattaligiga suyanib qolishdi. Quvvatiga, sanog'iga suyanib qolish. Hatto Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, la nughlab min qillati" vardı. Ya Rasululloh, agar mag'lub bo'lsak ham adadimizning ozligidan, ozligi sababidan mag'lub bo'lmaymiz. Boshqa sabab bilan mag'lub bo'lishimiz mumkin, lekin adadimiz katta deb tur. Hatto Abu Bakr Siddiq o'zini qo'shinni, askarni sanog'iga suyanib qo'ydi. Behojat bo'lib qoldi-da. Alloh taolay aytadi: "Astagfir billah, va yawma Hunayn" iz a'jabatkum kasratukum. Alloh sizlarni ko'p o'rinlarda g'olib qildi. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rur qilib qo'ygan edi. Ammo u sanog'ilarda kattaligi sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi. Badrda oz edi, Allohga ehtiyoji bor edi, zaif edi, foydasiga bo'ldi, g'alaba keldi. Hunaynda sanog'i katta bo'lib, o'zlarini quvvatiga, sanog'iga suyanib, Allohga muhtojligini ozroq ko'rib qolishdi, mag'lub bo'lib qolishdi. Demak, birodarlar, biz zaif bo'lib yaralganmiz. Zaifligimiz bizni foydamizga. Insonni Alloh taolo zaif qildi. Va xuliqal insanu zaifa. Zotan inson ojiz, zaif qilib yaratilgandir.
Mana qaranglar da, mana hozir 40 minut ma'ruza qilsam, 30 minut o'tgandan keyin bu yoqqa ham boshlaysizlar, bu yoqqa ham boshlaysizlar. Nimaga? Zaifsizlar da. Oyoqlaringiz tolib ketadi, belinglar qatib ketadi, uyushib ketadi. Mana shu zaifligimiz bizni foydamiz ekan. To'g'rimi? Esdan chiqaruvchiligimiz bu nuqsonmi bizdagi? Nuqson. Bu foydamizgami, zararimizgami? Foydamizga. Parvardigor esimdan chiqib qolmasin deb Qur'onni ko'proq takrorlaymiz. Qarang, Robbisini tanigan mu'min banda uni ustiga kelayotgan musibatlarni ham, uni ustiga kelayotgan bizning tilda minuslarni ham o'zi asli plus ekanligini anglay olar ekan. Bu meni foydamga dar ekan. Ammo Allohni tanimasa-chi? Inson zaif qilib yaratildi. Zaifligining ikkinchi nuqtasi inson shoshqaloq. İnsan şaşkalak. Estaizu billah. Ve yadu'ul insanu bil şerri dua'ahu bil khayr ve kanal insanu acula. Şaşkalak. İnsan Allah'dan yakşilik sorab duaya hayr kılgani kabi gaha sıkılgan paytları da yamanlik tilab duaya batxam kılur. İnsan bana şimdi şaşkalakdır. Canım hap koyar mıysam mı dedi. Az yana kıylanıp geçsem. Dardıdan. Qarzidan yoki boshqa ko'chadagi muammosidan siqilib jonidan to'yib ketgan nima deydi? Zashtom ne aytadi deydi. Qaysi qilgan gunohim uchun deydi. Shoshqaloq inson. Inson bolasi tezda bo'ladigan narsani yaxshi ko'radi. Tezroq pul topsa, tezroq bir maqsadiga yetsa, darroq bo'ladigan narsalarni xush ko'radi. Odamlarning aksariyati shunaqa. Shuning uchun oxirat nimas, shu dunyoningla g'ami bilan yashaydi odamlarda ko'pchiligi. 30 ga kirganingda o'sha pul seniki bo'ladi desa, 30 ga kirishing juda ham qiyin bo'lib ketadi. 30 masalan 18 ga kirganingda dedi, bankdagi shotingga dedi, seni pulingga o'tadi dedi. Desa hech 18 ga kira olmaysan-da. Chunki nima qilyapsan? Shoshilib. Shoshqaloqlik, bu yaxshi narsami yomon narsami? Yomon narsa. Bu insonni tabiatidagi zaif nuqtalardan bittasi. Qarang, mana oqil inson ertaga uning ustiga keladigan narsani tayyorgarligi bilan yashaydi. Masalan, bu dunyoda 50 yil, 60 yil, 70 yil yasharsiz, ketasiz. O'lim hammaning ustiga kelishligi haq, bunda nima yo'q? Shubha yo'q. Oqil odam ustiga aniq keladigan kunga tayyorgarlik ko'radi. Bundan ko'ra oxiro inson bo'lmaydi. Inson keyin holini yaxshi ko'radi. Qimmat mashinani yaxshi ko'radi, go'zal ayolni, naqd huzur halovatni. Tezroq yetishligiga harakat qiladi. Ehtimol bu narsa unga nima qilar? Zarar qilar. Hozirgilar, yoshlar shunaqa bir ruhda tarbiya topyaptiki, ehtimol avvalam shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak edi. Hamma narsani zudlik bilan bo'lishini xohlaydi. Unaqa bo'ladimi? Unaqa bo'lmaydi. Chunki Alloh azza va jalla bu olamni necha kunda yaratdi? Hani Alloh taolo qodir emasmi deb bo'ldi, bo'ldirib qo'yishlikka. Lekin bosqichma bosqich qildi. Shundan ko'raylikki, hech qaysi narsa tez bo'lmaydi. Shuning uchun odam bolasi shu dunyoni o'zigina emas, o'limidan keyingi narsani tanlasa, Allohning nazarida hurmati ziyoda bo'ladi. Chunki tabiatiga xilof ish qilyapti-da u. O'zi shoshqaloqida naqdni yaxshi ko'rardi, lekin naqdni qo'yib oxiratnikini ustun qo'ygani uchun Allohning nazarida hurmati ziyoda bo'ladi. Payg'ambarimiz aytganlar, o'zini nafsini sindirgan va o'limdan keyingi narsa uchun amal qilgan kishi haqiqiy xushyor kishidir. Endi ojiz kishi kim? Nafsini havosiga bo'yinsunib turib, Allohdan umid qilgan kishi. Biz oqilmizmi, ojiz bo'lamizmi? Qana bo'lamiz? Biz oqil bo'lishimiz kerak. Insondagi zaif nuqtalardan zaif, shoshqaloq, uchinchisi betoqatlik, besabrlik. Estaizu billah, innal insana xuliqo halua. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Iza massahu sharru jazua. Qachon unga yomonlik, kulfat yetib qolsa, o'ta besabrlik qilguchidir. Bir odam yomonroq kasalga gumon qilindida analiz topshirib kelaydi dedi. Analizni borib topshirdi, kechasi bilan uxlamaydi. Toqat qilmaydi. Nima bo'ldi ekan? Qana bo'ldi ekan? Bo'lamikin, bo'lmasmikin? Inson shoshib ketadi. Savdogarlar agar ishlab chiqarishga o'tsa, shoshqaloqligi ko'rinib qoladi.
Çünkü savdogarlar boradı, 10 bin dolar imal alıp geldi de, bir ay iki ayda satadı, darra 12 bin boradı. İşlep çıkarırkenler de bu şaşkalalı bu miydi? Çünkü o işlep çıkarışlı yolu koyuş gerek bir, tavarda sıfatlı yıkılış gerek iki, tarkaç gerek üç, halkta arası da bir olmavi bol için küçük gerek, üçüncü, törüncü ilgi varken de fayda ilaşadı. Savdogarlar da ne buladı? Kança pul tapamız dedi. Çünkü işlep çıkarılışı bilen savdogarda haklardan bittiyse şu buladı. Savdogarlar işlep çıkarıştan yolu koyuşumuz gerek köpeği tamana, ap gelip satışta üddeladılar 25 yıl, kayıl. Rahmat, bunu yapladılar, üddesinden çıktılar. Yani işlep çıkarışlık kolumuzdan geldi mi? Onun gibi ne gerek? Bu işlep çıkarış kılıyken geliyor ama yok yaptı şu yaplarım hazır. Doğru mu? Mehnet de bu, sabır, takat. İnsan demek zayıf. İnsan şaşkalak, insan bitak. Kişi özüne salamatlığı hakkı da gam kıladı. Rızk hakkı da gam kıladı. Bana şu iki tane asası ki kimdir tacavuz kısa, ya ki bu masam zarar yetkizip koyuşluğu mümkünlüğünü güman kısa, ne makaladı? Allah yığılıyordu. Ben dökenini yaptırıyorum ben seni deydi. Ben maşette döken yok kılaman dese, kim yığılıyorsa, mansabdar ayıp dedi onu. Ne deydi? Kim yaytadı? Özü aslı onun işini yürgüze aldığın adam et yaptı, yapamam dökenini yaptı. Kim yığılıyordu? Allah yığılıyordu mu? Demek bana şu şaşkalalıgı, besabırlıgı, zayıflıgı, onu paydası gibi oldu. Allah özünü eşiğine aldı, ap gelişiydi, haladı bana şunu zayıf noktalar bile. İnsan hacege, mavlage muhtaç. Hacege, mavlage. Estaizu billah. Ve in tavallav fe'alamu anna allaha mavlakum. Ni'mel mavla ve ni'mel nasir. Eğer kafirler imandan yüz ögürseler, bazı imamınlar biliniz ki şüphesiz Allah hacengizdir. Bizi hacamız Allah subhanahu ve ta'ala. O ne kadar yakşı zat ve ne kadar yakşı yardımcıdır. Biz buradalar Mevla'ya hacıya muhtaçımız, Murabbi'ye muhtaçımız, Süyan'a diyen zatke muhtaçımız, Taskin bir adıyan zatke muhtaçımız. Müslüman kişi bana şu ihtiyacını doğru kandıradı. Hemme iş özünü hükümede, özünü iradesinde boyan Rabbisi ki Süyan'a. O bugün mansapta var, etteki o paradigan adam ki Süyan mıydı? O pulu ki Süyan mıydı? Çünkü bugün var, etteki o paradigan mümkün. Sağlığı ki Süyan mıydı? Allah bergen bası, etteki o paradigan mümkün. Hakiki suyanılış gereği bugün zatke suyanadı. O bana şu ihtiyacını doğru kandıradı. Ve ileyhi yurca'ul amru kulluhu fe'abuduhu ve tevekkel aleyh. Cüdeyem acib narsa var şöyle. Barça işler onun özüge kaytarılır, onge ibadet kılın ve özüge suyanın. Yani Allah Teala bizi özüge ibadet kılışke büyüdüşten avval kalbimizge hatırcamlar bir koyuyordu. Hamma iş, bandalar meni qo'limda. Sen ibodatingni qil deyapti. Tushunalingmi? Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'ladi? Allohdan aytgani bo'lsa, Allohdan aytganini siz qiling. Ibodatni zo'r qilib qilib qo'ying. Yana bir marta o'qib beraymi oyatni? Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur. Bas unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Allohni qulchigini zo'r qilib qo'y, g'am qilma, Allohga suyaning. Hemen muammayın, hemen müşkilerin Allah Azze ve Celle'nin kolu da. Senin muammaya kirgiz adı genem Rabbin, özünü kıyken hatayın tüfeğilik ve ondan çıkar adı genem kim? Zora. Sen dedi, inleme işte kılavur dedi. Unusu bunusu sassa inleme dedi. Söyse hop da boya vur, diriktirmeyin. Şimdi beni işkanamda işle yapsam mı? Ben şu karhananı egesim mi? Benim kolumda mahamı yok. Hop da boya vur, beni etkenim buladı. Yeni karayın. Şu rahbar, sizge şuna kadar dursa, siz şu rahbarda dilini alıştık ya, cürat kılası mı? Yok. Siz bu rahbar durmaz, üstünüzdeki kişiler olan naçanlıydı, köyünün alışıya kirişası mı? Yok. Çünkü en TV'deki naçanlı inime dedi, atacağım bol dedi. Ama yıl daha geçti Türk'tür, buna haydar. Dese bu, ma kişinin naçanlık sokadı mı size, uğradı mı, inleme durasın. Allah Teala yaptı. Hemen iş benim kolumda. Bendeler, ben mavlayılar ben sılardım. Ben sıladı yakış göremem. Benim kolumda hemen arsa. Ben yetken ibadet tıkınıyladım, ben suyanıyorlar. Bundan artık hatırlayacağım bir boladı mı? Bu mide? Bizi Rabbimiz, mavla, subhanahu wa ta'ala, bana şunu değil ilah, bana şunu değil zon. Barça işler onun özüge kaytarılır,
Bas unga ibodat qiling va o'zigagina suyaning. Beruvchi ham o'zi, man qiladigan ham o'zi, aziz qiladigan ham o'zi, xor qiladigan ham o'zi, boy qiladigan ham, kambag'al qiladigan ham o'zi bo'lganidan keyin musulmon odam qalbi qanday xotirjam bo'lmasin. Birodarlar, mana shu narsa tavhid deyiladi. Alloh har bir ishda, har bir ism sifatlarida yagona. Odam bolasi bilgan bilimlarning eng afzali tavhid. Qaytaramiz. Odam bolasi ko'p narsani o'rganadi, ko'p narsani biladi. Lekin mana shu bilgan narsalarning ichidagi eng afzali nima ekan? Tavhid. Agar inson dunyoga kelib, dunyoda hamma sir asrorlarini, ilmini o'rgansa-yu, ammo la ilaha illallohni tushunmagan bo'lsa, tavhidni anglamagan bo'lsa, bu odam hech narsani bilmabdi. Chunki tanasidan ruhi chiqishligi bilan uni bilimlarini hammasi unga foyda bermay qo'yadi. Ammo tavhidni bilgan bo'lsa, unga asqotadi mana shu ilm. Eng oliy hoja, Mavlo bu Alloh subhanahu va taolo. Hamma narsani biladi. Doim biz bilan. Dushmanlarimizning qalblari ham Allohning qo'lida. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, dushmanlarni bizi xizmatimizga solib qo'yadi. Agar Alloh bizni yomon ko'rsa-chi, Mavloyimiz eng yaqin odamlarimiz bizga dushmanlik qilishni boshlaydi. Demak, tavhidning ma'nosi mana shu. La ilaha illalloh. Alloh taolo iymon keltirgan zotlarning mavlosi, do'sti, homiysi va hojasi. Zalika bi anna Alloha mawlal ladina amanu va annal kafirina la mawla lahum. Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishligining sababi shuki, Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homiysi ekanligi. Kofirlar uchun esa hech qanday homiy, mavlo yo'q ekanligidir. Bizi birodarlar kitobimiz bor, suyanchig'imiz bor. Robbimiz bergan kitobda halol haromda ilmi bor. Nima mumkin, nima mumkin emas bor. Tunlari turib ibodat qilib duo qilamiz Robbimizga. Robbimiz duomizni ijobat qiladi. Tavba qilamiz, tavbamizni qabul qiladi. Hayotimizda tartib bor. Bizi mavloyimiz bor. Bizi hojamiz bor. Tushunarlimi? Bugun pivo ichish moda bo'lsa, pivo ichmaydi. Pivo ichib ketaveradi odamlar bor. Bugun choy ichishlik moda bo'lsa, choy ichib ketaveradi. Aroq ichishlik modaga kirsa, aroq ichi. Unaqa emas. Musulmon odamning nimasi bor? Mavlosi bor, boshqarib turgan. O'lchovi bor, miqyosi bor. Mana shu narsa Alloh taoloning bizga bo'lgan ulkan fazli marhamati. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadi: "Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastavun." Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz bo'lgan kimsa teng bo'larmi? Barobar bo'larmi? Hargiz bo'lmaslar. "Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun?" Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilurmizmi? Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Ustimizda mavloyimiz bo'lishligi ulkan ne'mat. Lillahil masalul a'la. Otasi tirik, onasi tirik bo'lgan farzandlarni hayotdagi ahvoli qanday bo'ladi? Va mana shu ota-onasi yo'q bo'lgan farzandlarda ahvoli qanday bo'ladi? Siz aqlingiz yetmagan, siz idrok qilmagan, siz tushunmaydigan ishlar bor hayotda, yoshligingiz uchun, tajribasizlik uchun. Otangiz tushunadi, shu masala sen shoshma deydi. Bu mashinani olmay tur deydi. Siz nima bo'lib ketyapsiz? Shoshqaloqsiz, betoqatsiz, tezroq oshinasi yetadingiz, to'g'ri, sekinroq deydi. Chunki u mavlo biladida otasi bolasiga nima foyda, nima zararligini. Jamiyatda biladi afsonokasini bizni tilda. Agar bizning ustimizda Robbimiz, mavloyimiz bor bo'ladigan bo'lsa, biz hech narsani yo'qotmaymiz, hech qanaqasini yutkizmaymiz. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Alloh naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi yordamchidir. Mana shu oyatni o'zi bizning qalbimizga xotirjamlik beradi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Mana o'tgan darsimizda Alloh taoloning qaysi ismini o'qidik? Ar-Robb, murabbiy, tarbiyat kunanda. Bizga musibatni berib turib, Alloh bizni tarbiyalar ekan. Mana aytayapti Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz va siz uchun yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar qaysi narsa yaxshi, yomon sizlarga. Bilmaysizlar. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Mana o'z narsa senga yaxshi edimi? Ramazonda roza tutish senga yaxshi edi. Demak, yaxshi. Saharda turib tahorat qilib, bomda to'qishing senga yaxshi edi. Garchi jasadimiz yoqmasa ham.
qiylanib topgan pulingdan qiridan birini zakotga berasan dedi. Biz tushunmayapmiz, nimaga beramiz? Lekin Robbimiz aytdimi? Mavloyimiz aytdimi? Bizga nima yaxshi nima yomonligini o'zi yaxshi biladi. Ayollarning avratini yopib yursin dedi. Erkaklar ko'zini tiyib yursin dedi. Shariy xilvatda qolmasin, erkak bilan ayol nomahram qolmasin bitta xonada dedi. Biz tushunmasligimiz mumkin, biz yoqtirmasligimiz mumkin, lekin Mavloyimiz Alloh subhanahu va taolo qima, shu narsa yaxshi emas dedimi? Robbimiz bizdan ko'ra biluvchiroq. Ma'qulmi? Biz so'radik bir narsani, bermadi. Demak, bir oxirsa hikmati bor. Bir narsamiz Alloh taolo olib qo'ydi. Bizga yoqmaydi bu narsa. Buning orqasida nimasi bor? Hikmati bor. Chunki Mavloyimiz bizni yaxshi ko'radi. Robbimiz bizni yaxshi ko'radi. Chunki birodarlar, Alloh bir mo'min bandani yaxshi ko'rsa, unga hikmatni beradi. Endi Alloh taolo kimga hikmatni bergan bo'lsa, haqiqatan ulkan, juda ham katta yaxshilikni beribdi. Hizr alayhissalom, Musa alayhissalom ikkalasi kemaga chiqishdi. Musa alayhissalom Hizr alayhissalomga shogird tushdi. Hizr alayhissalomdagi ilmni o'rganishligi uchun. Hizr alayhissalom aytdi, bir ish qilsam o'zim sababini aytmagunimcha nimaga bunday qildingiz deb so'ramaysan. Kemani teshdi. Kemani teshdi. Kemachini ko'zi bilan qaraylik. Kemachini kallasi bilan fikr qilaylik. Foyda bo'ldimi, zarar bo'ldimi? Biz hozir bilamiz Qur'onda u oyatini bilganimiz uchun qissani. Kemachini o'sha paytdagi holatida nima bo'ldi? Zarar bo'ldimi? Chataq bo'ldi. Mash safarga topgan pulim endi kemani remontiga, ta'miriga sarflayman dedi. Siqildi, yomon bo'ldi dedi. Endi hikmatini qarab turing. Narigi sohilga boradi odamlari bilan teshik kemasi bilan. Ana shu sohilni podshohi kelgan kemalarni hammasini musodara qilib qo'yatdi. Xo'p, kemani tortib qo'yatdi kelayotganlar. Hammasini musodara qilyatdi. Endi podshohning odamlari kelib, mana shu teshik kemani ham musodara qilgani kelib qaradi, teshik ekan. Ha, bu teshik ekan deb o'tib ketishdi. Endi kemachi nima deyapti? Alhamdulillah deyapti. Qachon? Hikmatini tushungandan keyin. Shuning uchun birodarlar, qiyomat kunida Alloh taolo siz bilan bizni ustimizga bergan, bizga yoqmaydigan ishlarning hikmatini qiyomat kunida pardasini ochar ekan. Qiyomat kunida mana shu qadarining sirini ochar ekan, hikmatini bildirganida qalblarimiz rozilikdan, shukrdan erib ketar ekan. Yaxshi ham bermagan ekansan, Parvardigor, o'shunda shu so'ragan narsami? Chunki berganingda mana qolib ketardim ekan. Yana qaytarib aytamiz. Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga hikmatni ato etadi. Faman yu'tal hikmata faqat utiya khayron kathira. Endi kimga hikmat berilgan bo'lsa, orqasida juda katta xayriyat beribdi Alloh taolo bunga. Demak, nima ish bo'lsa nima deymiz? Endi bizga yoqadigan ish bo'lsa tushunali, zo'r bo'ldi, yaxshi bo'ldi, men kutganda ham bo'ldi. Endi biz aytganda ham bo'lmasa nima deyishimiz kerak ekan? Buni ham nimasi bor? Mashalloh. Endi qiyomatda shu hikmatni hammasini Alloh taolo qadarni pardasini ochadi, ko'rsatadi, shunda qalbimiz erib ketar ekan. Qani ettaroq shuni tushunsak-a? Chunki Robbimiz bizni azoblashdan behojat, birodarlar. Robbimizga keragi yo'q bizni azoblash. Robbimiz bizni aksincha yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rganligi uchun shu musibatni beradi. Albatta buning orqasida nimasi bor? Shu shior bo'lsin bizga. Kelinglar shunga kelishib olaylik. Bizga yoqmaydigan bir ish bo'ldimi? Yoki biz tushunmaydigan ish bo'ldimi? Bu bo'ldi-da. Endi qayerga borasiz? Bu bo'ldi. Endi nima deymiz? Buning orqasida bir hikmati bor deysiz, sizni poyingizga ketadi hammasi. Jazavaga tushsangiz ham bu bo'ldi. Siqilib insult bo'lsangiz ham bu bo'ldi, sahr bo'lsangiz ham, davlana bo'lsangiz ham bu bo'ldi. Undan ko'ra nima qiling? Nima deng? Buning orqasida hikmati bor deng. Agar biz mana shu hikmatni anglasak, man qilishlik ato qilishlik ekanligini anglaymiz. Ato qilishlik man qilishlik bo'lib qolishi mumkinligini anglaymiz. Gohida ato qilishlik man qilishlik bo'lib qolishi mumkin. Gohida man qilishlik ato qilishlik bo'lib qolishi mumkin. Buning orqasida nimasi bor? Payg'ambarimiz aytadilar: "Ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kullahu khayr." Mu'minning ishi ajablanarlik. Mu'minning ishiga hayron qolaman deyaptilar Rasululloh. Uni ishlarining hammasi u uchun yaxshilik. Va bu faqat mu'minga berilgan. Yaxshilik yetsa, Allohga shukr keltiradi, uni foydasi.
Yomonlik yetsa sabr qiladi, bu ham uni foydasi. Yaxshi kun kelsa ham sizga foydasiga, yomon kun kelsa ham sizga foydasiga, faqat kimga bu? Faqat mo'minga. Nima deyish kerak mo'min faqat? Albatta buning orqasida hikmati bor. Alloh taolo bizni sinab imtihonga uchratib, dunyoni torqib qo'yishi mumkin. Kambag'al qilib qo'yadi, yomg'ir yog'may qo'yadi. Shunda musulmon bada janamozga turadi. Allohdan yomg'ir so'raydi. Bandani qarzga kiritib qo'yadi. Janamozga turib parvarga najot ber deydi. Demak shu musibatlar uni foydasiga ishlaydi. Alloh taolo o'zining mavlolarini albatta saqlaydi. Qarang, Alloh bizni mavloyimiz, deyapmiz. Endi Alloh o'zini mavlolarini nima qiladi? O'zini do'stlarini albatta saqlaydi. Muso alayhissalom. Mana payg'ambarlar tarixiga murojaat qilaylik. 600 ming kishilik yahudlarni Misrdan olib chiqib ketdi. Dengizga borib taqaldi. Bu katta karvonni avvali. Orqa tomondan Fir'avn qo'shini bilan keldi. Ikki jamoa bir-birini ko'rdi. Shunda Musa alayhissalomning hamrohlari qola ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning hamrohlari biz aniq tutildik deyishdi. Aniq tutildik deyishdi. Oldida dengiz, orqada Fir'avn qo'shini. Qayoqqa qochadi? Shunda Musa alayhissalom qola kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Nima dedi Musa alayhissalom? Yo'q, Robbim men bilan dedi. Meni mavloyim dedi. Musa alayhissalom Allohning do'sti, mavlosi. Alloh taolo Musa alayhissalomning Robbisi, mavlosi, hojasi. Yo'q, Robbim men bilan. Albatta u meni najot yo'liga boshlar dedi. Najot yo'li qanday bo'ldi? Hassasini, asosini dengizga tegizdi. Banu Isroil o'tib ketdi, Fir'avn cho'kdi. Yunus alayhissalom o'zini qilgan xatosi tufayli kitni qorniga kirib ketdi. Dengizni tagida yotibdi. Endi Yunus alayhissalom Alloh taoloning do'sti, mavlosi. Alloh taolo Yunus alayhissalomning Robbisi, mavlosi, hojasi. Nima deb duo qildi? Qating, mana aytingchi, telefon yo'q. Havo yo'q, yorug'lik yo'q, hech narsa yo'q, dengizni tagida kitni qornida yotibdi. Kim qutqaradi bu bandani? Alloh azza va jalladan boshqa. Astag'fir billah. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Qorong'u zulmatlardan turib, hech iloh yo'q, magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim deb nido qilgan paytini esling. Fastajabna lahu va najaynahu minal g'am va kadalika nunjil mu'minin. Alloh taolo aytadi: "Bas biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am g'ussadan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot beramiz." Alloh taolo o'zini do'stlariga, mu'minlarga mana shunday najot beradi. Birodar, aniq ishoning. Robbingiz duoingizni eshitadi. Robbingiz sizning holatingizni ko'rib turibdi. Unga iltijo qilayotganingizni ko'rib turibdi, bilib turibdi. So'raganingizni bermayaptim, bir hikmati bor deb qo'yavering. Lekin bir kun keladi, albatta sizga Alloh taolo najot beradi, yordam beradi. Qul lan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana. Ayting, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur, u bizning hojamizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohga suyansinlar. Kimga tavakkul qilamiz? Allohga tavakkul qilamiz. Xo'p, mana endi Alloh agar bizning mavloyimiz bo'lsa, bizga nima bor? Kimning mavlosi, hojasi Alloh bo'lsa, unga omonlik bor. Fa'ayyul fariqayni ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Agar bilsangiz aytingizchi, qaysi guruh qo'rqmay, xotirjam bo'lishlikka, omonlikka haqliroq? Iymon keltirgan va o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. Kimni mavlosi Alloh bo'lsa, unga hikmat beriladi. Va man yu'tal hikmata faqad utiya khayran katira. Agar Robbingiz Alloh azza va jalla sizni mavloyingiz bo'lsa, sizga hikmat beradi. Endi kimga Alloh hikmat bergan bo'lsa, ulkan yaxshilikni beribdi. Buning orqasida nimasi bor? Xotirjamsiz ketaverasiz. Bir hikmati bor buni. Alloh shuni xohlabdimi? Demak, bitta yaxshilik bor menga deydi, alhamdulillah deb ketaveradi. Pulingiz berma, bor yo'qol dedi. Ottildingiz pulingizga. Siz qilasiz, qiylanib topgansiz. Molingizni, mashinangizni qo'yingiz o'g'irlab ketdi. Yo'q. Yo'q. Nima deysiz? Uni ham bir hikmati bor deysiz.
Bo'lmasam nima bo'lishingiz kerak? Davlat bo'lishingiz kerak. Institut bo'lishingiz kerak. Sahir bo'lishingiz kerak. Lekin nima deysiz? Meni Mavloim Alloh shu kunni berdi. Alloh shuni xohlagan ekan bo'ldi. Buning orqasida menga bitta xayriyat bor. Buni hikmati bor. Kimning Mavlosi Alloh azza va jalla bo'lsa, unga rizo bor. Hayotidan rozi bo'laveradi. Qanday kun kelmasin, rozi bo'ladi. Yaxshi holat kelsa tushunarli. Ammo yomon musibat keladigan bo'lsa, buning orqasida hikmat bor deydi, rozi bo'ladi. Demak, agar bizning Mavloyimiz Alloh taolo bo'ladigan bo'lsa, bizga omonlik bor, bizga hikmat bor, bizga rozilik bor. Rozilik bor. Zalika, sababi nima desa, zalika bi annalloha mavlalladina amanu. Chunki mu'minlarning mavlosi kim? Alloh. Shuning uchun ularga mana shunday narsalar beriladi. Xato qildingiz, jazo tezda keldi. Isrofga kirdingiz, tezda faqirlik keldi. Kibr qiluvdingiz, xor bo'ldingiz. Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Yunus alayhissalom Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketuvdi, darro musibat keldi. Darro keldi. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketdi ellikta kamonchi. Darro musibat keldi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, darro musibatni berar ekanki, to'xta banda, qayt. Meni eshigim oldiga kel, tavba qil, haqqa yur. Odamlarni ko'ramiz. Zulmni ham har turligini qiladi. Tuhmatni ham har turligini qiladi. Haromni ham har xilligini qiladi, lekin jin ham tegmaydi-da. Og'rimaydi ham, tishi ham og'rimaydi, chachi ham to'kilmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Nimaga? Bu Alloh yaxshi ko'rgandan emas, bu istidroj deyiladi birodarlar. Agar Robbimiz Alloh bizni mavloyimiz bo'lsa, bizdan xato bo'lganda o'rnida musibat keladi. Musibat kelganda buni hikmati bor deb aytamiz. Xotima. Alloh bir bandasini o'zining inoyatiga olsa, musibatlar sababli o'zining itoatiga boshlayotgan bo'lsa, bas bu banda ulkan xayriyat ichida ekan, ulug' ne'mat ichida ekan. Bas Alloh azza va jalla bunday bandasining ishini o'zini qo'liga olibdi. Chunki Alloh musulmon kishining mavlosi hojasidir. Allohu valiyulladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Alloh mu'minlarning do'stidir, mavlosidir, hojasidir. Ularni qorong'u zulmatlardan yorug'lik, nurga chiqaradi. Kofirlarning do'stlari, mavlolari, hojalari esa shaytonlardir. Ular kofirlarni yorug'lik nurdan qorong'u zulmatlarga chiqaradilar. Ana o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. Alloh taoloning eng go'zal ismlaridan Al-Mavla, Al-Vali, Mavlo, do'st, inson uchun eng yaqin ismlardan. Seni hojang, mavloying, ishing uni qo'lida, ustingga ne'matlarni yuboradigan, qalbingga xotirjamlikni beradigan, nafsingni, jasadingni, kelajaging ishini o'z qo'liga olgan, iymoning, aqiding, aloqalaring ishini o'zining qo'liga olgan Robbing, Mavlo, Al-Mavla, Al-Vali subhanahu va taolo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته